Hurmatli yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Bugungi kunda COVID-19 koronavirus infeksiyasi Tortyo tumaniga ham kirib kelganligi va kundan-kunga bu kasallikka chalingan bemorlarning soni oshayotganligini inobatga olib, hozirgi paytda Respublika maxsus komissiyasi topshirig'i bilan belgilab berilgan karantin cheklovlariga so'zsiz va qat'iy ravishda amal qilishlaringizni so'raymiz. Bugungi kunda tuman fuqarolari orasida kasallik belgilari ko'rsatilishiga qaramasdan tibbiyot xodimlariga murojaat qilmay, o'z boshimchalik bilan uy sharoitida davo muolajalarini qabul qilish oqibatida og'ir ahvoldagi bemorlarning tibbiyot birlashmasiga olib kelinishi holatlari kuzatilmoqda. Agar sizda tana haroratining 37 gradusdan ko'tarilishi, holsizlik, quruq yo'tal, nafas yetishmovchiligi kabi belgilar kuzatilsa, darhol tibbiyot birlashmasi qoshidagi ishonch telefonlari 61 kodi bilan 532 25 11, 61 kodi bilan 532 29 69, shuningdek 103 tez yordam qisqa raqamiga murojaat qilishlaringizni so'raymiz. To'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasi ma'muriyati. Biznes partner avto maktabi sizni B va B toifalar bo'yicha avto o'quv kurslariga taklif qiladi. O'quv kurslari aynan sizning vaqtingizga qarab belgilanadi va mashg'ulotlar malakali mutaxassislar tomonidan o'tkaziladi. Sizda 1 yil muddatga kredit hisobiga o'qish imkoniyati mavjud. Shunday ekan, shoshiling. Qulay fursatni aslo qo'ldan boy bermang. Xizmatlar litsenziyalangan. Bizning manzil Urganch shahar vokzal oldi 1-chi uy. Mo'ljal Urganch temir yo'l vokzali. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 465 88 44 97 kodi bilan 526 88 44. Ko'chmas mulk sotishda hamda sotib olishda ko'maklashamiz va shartnoma asosida realtorlik xizmatini ko'rsatamiz. Manzil Urganch shahri. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 413 45 45, 90 kodi bilan 719 20 20. BK konditsioner 1990-yillarda ishlab chiqarilgan kompyuter, kislorod balon, reduktor, elektromotor, elektronika va video, uch pazali misrovkalarni Xorazm viloyati bo'ylab sotib olamiz. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 510 06 06. Aziz yoshlar, YouTube tarmog'ida tashkil qilingan matematika repetitor kanali sizga 5-chi sinfdan 11-chi sinfgacha bo'lgan mavzular, DTM tomonidan e'lon qilingan testlar yechimining oson va qulay usullari bo'yicha videolar tayyorladi. Bilimingizni mustahkamlash imkoniyatidan foydalaning va matematika o'qituvchisi Murodjon Xo'janiyozovdan saboq oling. Xorazm viloyati Urganch shahridagi 24-chi sonli ixtisoslashtirilgan umumiy o'rta ta'lim maktabi 2020-2021 o'quv yili uchun 5-chi sinfga tanlov asosida o'qishga qabul qiladi. Manzil Urganch shahar Al-Biruniy ko'chasi 2A uy. Murojaat uchun telefonlar 62 kodi bilan 223 27 25, 90 kodi bilan 725 17 00, 94 kodi bilan 230 95 59, 90 kodi bilan 726 44 18. Tandirda non yopuvchi va xamir qoruvchi ayollar Toshkent viloyatiga ishga taklif qilinadi. Oylik maoshi 1 million so'mdan boshlanadi. Ishchilar yotoqxona va 3 mahal ovqat bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 564 90 92. Xorazm viloyati Xonqa shaharchasida joylashgan notarar bino sotiladi. Manzil Xonqa dehqon bozori yo'lida. Murojaat uchun telefon 90 kodi bilan 557 80 88. Uch yil
yillik ish tajribasiga ega Urganch axborot konsalting jamiyati Rossiya Federatsiyasi Tolyatti Davlat Universitetiga o'qishga kirish uchun hujjatlarni rasmiylashtirishda konsalting xizmatlarini ko'rsatadi. Yo'nalishlar quyidagicha: buxgalteriya hisobi, analiz va audit, moliya kredit, moliyaviy menejment, kadrlar menejmenti, maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, psixologiya, fuqaro va san'at qurilishi, elektrota'minot, tabiatni muhofaza qilish va ekoxavfsizlik, mashinasozlik va transport, axborot texnologiyalari, turizm va boshqa yo'nalishlar. Ta'lim shaklida sirtqi masofaviy texnologiyalar qo'llangan holda olib boriladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 966 77 27, 91 kodi bilan 431 93 00. Mo'ljal Urganch davlat universiteti ro'parasidagi aqlli bekat.